Kiymaydi deganim, zerikib. Yaxshi, til uzilmas ekan-ku, ey. Mana shu katalogdan hidlab ko'ring, oldin qalay, zo'rmi? Zo'r ekan, bering Siz menga. oldin qarzingizni bering. Qarz daftarim qani mani? Kimlardir qarzi bor desa, olib yotibsizlar o'zlaringcha. Ye, onang yemgir, nimaga buncha shovqin desa, xotin yangi tovar kelibdi-da. Menimcha borku, bozorda ham bizni uycha divishina bo'lmasa kerak. Kelavering, kelavering, mana sizga aytgan shimim. Xitoy olib kelgan. Mana o'zim, mana yuvib-yuvib ishlatasiz. Material hibi. Bo'ladi, zo'r ekan. Bo'ldi, yeching. Obbo, bu birig ham sotildimi? Shahloxon, розовый si nechi pul ekan? Shahloxon. Kelin. Yanga, u 75 ming so'm. Ey, tavba qildim, uyalmaydimi? Yanga, qarag'am yo'q, u xonadagilar shunaqa narx. Qo'shnilar заказ qilgan hamma narsalarni olib keldi. Mana ko'ryapsizlarmi? Tez tushib olinglar. Xolajon, bu siz aytgan носки mana. Voy, mana bunimi? Bumi? Bu bonno 100% Germaniya mahsuloti, Turkiya texnologiyalari asosida ishlab chiqarilgan. Bularning hammasi gipoallergen, bolalar uchun zararsiz, xushbo'yligi uzoq vaqt ushlab turadi. 100% halol. Yomg'ir ham yog'yapti. Tez-tez yuring, narigi domga. Hammasi yangi.